Mana hozir Startup Club ko'rsatuviga bizni mehmonga chaqirishdi. Bizning o'quv markazimizda 25 yillik tajribaga ega. Bu master klassda O'zbekiston yoshlariga bizning tajribamizga qo'l kelsa, biz bundan bag'oyatda xursandmiz. Qani bo'lmasam ketdik. Assalomu alaykum. Studiyamizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Onajon orqali bizni tomosha qilib o'tirgan Startup Club'ning ashaddiy muxlislari. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Do'stlar, Startup Club'ning navbatdagi soni yana efirda va bugun yana bir omadli tadbirkorni studiyamizga taklif qilganmiz. U qanday biznes egasi ekan deb hayron bo'layotgandirsiz. Bilasizmi, Shohruh aka, tayyor biznes sotaman degan internetda turli xil joylardagi e'lonlarga ko'zim tushadi. Bu o'ylab qolaman. Bu tayyor biznesni xop-xop sotib olasan, keyin uni yurg'izishchi qo'lingdan kelarmikan? Nima deb o'ylaysiz? Juda qiyin. Oson ishmi? Keling, ana shunday qiyin ishni uddalay olgan tadbirkorimizni studiyaga taklif qilamiz. Anvar aka Yusupov, kutib olamiz qarsaklaringiz. Assalomu alaykum Anvar aka. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Studiyamizga marhamat. Kim chiqadi? Shohruh aka men. Bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Marhamat, o'tirib oling. Assalomu alaykum Anvar aka. Avvalambor studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum startup muxlislari, ishtirokchilari. Avvalambor qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun bag'oyatda xursandman. Minnatdormiz. Sizlarni ko'rsatuvlarni anchadan beri kuzatib borardim. Bizni ham shu tadbirkor sifatida qachon bizni chaqirishar ekan deb niyat qilgan edim. Mana niyatimizga yetdik. Rahmat. Bizni taklifimizni eshitganingizdan keyin rozi bo'lganingizga sizga rahmat deyman va Anvar akani bilmaganlar uchun tanishtirib o'tmoqchiman. Mashhura o'quv markazi. Bu so'zlarni O'zbekistonda eshitmagan deyarli hech kim bo'lmasa kerak. To'g'ri, bu o'quv markazini Anvar aka tashkil qilmaganlar. Startup ularning onalariga tegishli. Lekin bunday murakkab biznesni boshqarish, yanada rivojlantirish, yangi bozorga olib chiqish va raqobatga bardosh qiladigan biznesga aylantirishga o'z hissasini qo'shgan Anvar aka hozir yonimda o'tiribdilar. Mashhur o'quv markazi deganda birinchi bo'lib mashhur opani eslashadi, onangizni. Lekin siz bu biznesni ancha yildan beri boshqarasiz va yangi pog'onalar, yangi yo'nalishlarni ocha oldingiz. Bu narsa sizga alam qilmaydimi? Nega alam qiladi? Men bu ota-onam barpo etgan o'quv markazini, biznesini davom ettirayotganimdan men faxrlanaman. Bu o'quv markazini rahbari sifatida ish faoliyatini olib borayotganimga 10 yildan oshdi. Bu o'quv markazi deyilganda ko'pchilik tushunadi, hunar, bilim o'rgatishib tushunilardi. Mana ko'pchilik ayollar tomoshabinlarimizning ko'ziga faqat tikuvchilik bo'yicha kurslar, qandolatchilik bo'yicha kurslar menimcha bo'ldi. Faqat shu kurslar ko'z oldiga keladi, chunki mashhur opam ochgan paytlarida faqat shu yo'nalishlarda o'qitilish ishlari olib borilgan. Bu o'quv markazi boshida 96-yil ochilganida siz aytgan shu ikkita kurs bilan ochilgan edi. Yildan yilga talab, takliflarga qarab bu o'quv kurslari 10 dan oshdi. Va shu 10 yil darajasiga kelguncha 30 xil o'quv kursiga ega bo'ldi. Endi talab va takliflarga qarab men bu yo'nalishni o'zgartirdim. Ya'ni faqat shu qizlarimiz uchun kasb hunar bo'lib qolmasligi nima o'ylab fan kurslarini, til kurslarini, avtoshkolani, maktabgacha ta'lim kurslarini va boshqa o'quv kurslarini hozirgi zamon talabiga moslab, innovatsion g'oyalarga moslab yanada kengaytirdim. Mashhur o'quv markazlarini viloyatlarida filiallarini ochdi. Shohruh aka, sizga savolim bor edi. Mana sizni tikuv sexlaringiz ham mavjud. Sizda o'quv markazini bitirgan qizlar bormi yoki shu o'quv markazida o'qib kelgan qizlarni ishga olarmidingiz? Bizda hozir yo'q, lekin bo'lgan
ikkita, adashmasam ikkita tikuvchi qiz kelishgan, lekin bizning talabimizga javob bera olmagan. Nima sababdan? Chunki ular uyda tikish uchun mujallangan tarzda o'qilgan uchun ular shu konveyer tarzda katta bir masshtabda ishlamaganligi uchun bizning tajribamizga, ya'ni talabimizga javob berish olmagan. To'g'ri aytasiz, bu javobingizga qo'shilgan holda o'zgartirish kiritmoqchiman. Oldingi yillari bizda bitirib ketgan o'quvchilarimizda uy sharoitiga shvedniy mashinalar, uy sharoitida o'rgatiladigan programmalar asosida o'qitgan edi. Lekin hozir ko'p shu sex rahbarlari kelib, katta zamonaviy shvedniy mashinani ishlata oladigan darajada mutaxassislar yetkazib bersanglar deb bizga taklif qilindi. Mana 2 yil bo'ldi, zamon talabiga javob beradigan sexda ishlatiladigan shvedniy mashinalar qo'yilib, shu programma asosida hozir biz o'qityapmiz. Endi sizga o'sha bizani eski o'quvchilarimizga borib so'ragan bo'lishingiz mumkin. Bu qachon o'rnatdinglar? 2 yil bo'ldi. 2 yil, ha. Bu ancha bir 3 yilmi, 4 yil bo'ldi. Bunga eslayman. Demak, bo'lajakda sizni yangishchilar kutyapti. Mashhura o'quv markazi tomonidan tayyorlangan Shohrux aka. Yangi takliflar keldi. Menda o'z bir hali bir fikrlar keldi. Bir ko'rsatuvdan keyin bir fikr berishimiz mumkin. Aynan tikuv, ya'ni tekstil yo'nalishi bo'yicha yetishmayapti turgan kadrlar bor. Ya'ni bu tekstil institutlaridan ham chiqqan holda ular talabga javob bera olmaydi. Ya'ni bu narsani sizning o'quv yurtingizda aynan shu yo'nalishda ochsangiz juda menimcha talabga javob beradigan bo'ladi. Menda bir fikrlarim bor, keyin yana u ko'rsatuvdan so'ng deb o'ylayman. Bilasizmi, ko'rsatuvimizni kuzatib bordim deyapsiz. Ko'rsatuvimizga biz asosan o'z biznesini yo'qdan boshlagan insonlarni taklif qilaman. Hozir bu gaplarim bilan sizni hech ham xafa qilmoqchi emasman, lekin bu haqiqat. Ko'rgansiz, to'g'rimi? Hammaligisi o'z biznesini yo'qdan boshlab yoshlar katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi, shuni o'z farzandlaridek tarbiyalab katta qilishgan va katta qilishgandagi bo'lgan qiyinchiliklarni kelib, mana shu yerda o'tirgan yoki onajahon orqali ko'rib o'tirgan yoshlarga aytib berishadi, ularga maslahat berishadi. Nima deb o'ylaysiz, siz ularga shunday maslahatlar bera olasizmi? Chunki siz tayyor olib qaraganda tayyor biznes egasi bo'lgansiz. Mashhur opa yuzib onam bo'lsa-la, lekin fan bo'yicha abituriyentski bormi, boshqa o'sha mental arifmetika yoki ingliz tili til kurslarini men o'zim komandani yig'ganman. Aha. Bu biznesni o'zim noldan boshlaganman. Anvar aka, har bir biznes raqobat muhitida rivojlanadi. Albatta sizning ham raqobatchilaringiz bor. Ularga nisbatan ulardan sizni ajratib turadigan muayyan taklifingiz nima? Nima sizni ajratib turadi? 25 yillik tajriba. Avvalambor birinchi ajratib turadigan bizani boshqa o'quv markazlardan tajribamiz, oliy ma'lumotli o'sha mutaxassislarimiz, keyin sharoitlarimiz. Lekin bu aytib o'tgan narsalaringiz hammasini 25 yil emas, 1 yilda ham qilish mumkin. Ya'ni mutaxassis bo'lib yaxshi maosh to'lasangiz olishingiz mumkin. Tajribani benchmarking deydi, ya'ni boshqa biznesga qarab turib 1 yilda tiklab olishingiz mumkin. Bizda o'sha oldin 2 yillik programmalar bo'lgan. Shu narsani 3 oylik kurs qilingan, soddalashtirilgan. Anvar aka, studiyada bir necha shogirdlaringiz o'tiribdi deyshti. Shu shogirdlaringiz bilan tanishtirsangiz, ular qanday ish bilan shug'ullanishadi? Nima biznes yoki startap boshlashgan? Shogirdlarimdan tanishtiradigan bo'lsam, bu yerda mana Nigoraxon o'z bizneslarini boshlaganlar, reklamni menejer sifatida Bekoboddan shogirdimiz Xadijaxon Qambaraliyeva, yonlarida Sitoraxon shogirdlarimizdan o'z bizneslarini boshlashgan. Kichkina shogirdingizdan biri Sitoraxon. Sitoraxon nima ish qiladilar? Qanday biznes boshlaganlar yoki o'zlari aytib bersinlar. Marhamat, Sitora. Assalomu alaykum. Men Ro'zboyeva Sitora. Begobod shahridanman. Meni ustozim Xadicha opa, Qambaraliyeva Xadicha opa. Men bu yerga o'sha biznesimni boshlash niyatida keldim. Nima biznes? Reklama biznesi. Sizniki ham reklama biznesi? Ha, meniki ham reklama menejeri.
O'zbekistondagi O'zbekiston va Malayziya qo'shma korxonasini teng huquqli a'zosiman. Xudo xolasa yaqinda rejamiz bor. Mana shu 2-3 kun ichida o'zimni yakka tartibdagi tadbirkorligimni ochish niyatidamiz. Reklama biznesining o'ziga yarasha akulalari bor bu dengizida, reklama dengizida. Menimcha juda ham katta korporatsiyalar mavjud. U korporatsiyalarni oldida sal hadikmayapsizmi? Yo'q. Menimcha necha yoshsiz? 18 yoshmisiz, 16mi? 18. 18 yosh ekansiz. 18 yosh bo'lib turib shaxsiy biznesni yakka tartibda ochishga. Qiynalganim yo'q. Birinchi navbatda insonda o'ziga ishonchi bo'lsa, menimcha hamma narsani uddalay oladi. Qo'l markazidan tashqari yana men o'zim biznes konsultantman. Boshqa biznes qiziqadigan yoshlarimizga yoki tadbirkorchilik bilan endi shug'ullanadigan yoshlarimizga men o'zimni biznes treninglarimni, biznes konsultantlik qilaman. O'zlarini qaysi sohaga qiziqayotganlariga qarab shu yo'l yo'rig'ini ko'rsataman. Bu qonunchilikda qanaqa qilish kerak? Birinchi nimadan boshlashni bilolmayotgan yoshlarimizga men yo'l yo'riq ko'rsataman. Shuning o'zi bu hozirgi kunda konsultantlik bu eng dolzarb bir mavzu. Ha, shu biznes sohasida yangiliklar, yoshlarga berilgan imkoniyatlar haqida so'ramoqchi edim. Anvar aka, Startup Club'ning ijtimoiy tarmoqda o'zini kanali bor va u yerga a'zo bo'lganlar bemalol o'zaro yozishib o'tirishadi va ko'pincha ko'zim tushib qoladi. Men mana bu bankka borgan edim. Yangi qonun chiqdi deyishgandi. Afsuski, biznesimga kredit ola olmayapman degan ko'p savollar tushadi va o'zaro ular yoshlar orasida mulohaza qilishadi. Bu hammasini bilish uchun nima qilish kerak? Yoshlarimiz qayerdan aniq ma'lumot olishlari mumkin? Yoshlarimizga maslahatim, birinchi o'rinda hozir 21-asr bilim asri, o'sha olingan bilimni amalda qo'llash. Avvalambor yoshlarimizga o'zlarini haq-huquqlarini bilishlari kerak. Birinchi o'rinda kimgadir ko'mak bo'lishmas, kimdandir yordam olishmas, o'zlari bilim egasi bo'lib, o'sha olgan bilimlarni amalda qo'llash kerak. O'zlarini haq byurokratiyaga duch kelganlaridachi, masalan, bankka boradilar, bu bizni bankimizda berilmaydi. Nariga xonaga boring, ana unga boring, undan ruxsat oling, hokim buvaga uchrashing, yo'q hokimiyatni yeri qolmadi degan javoblarni eshitgan yoshlarimiz talaygina-ku. Shunday holatlarda meni shogirdlarim oldimga kelsa, men shunday nima qilaman? Qaysi bankdan shu javobni berishgan bo'lsa, yana qaytadan borginda shuni yozma ravishda yozib berishini talab qilgin deyman. Nima sababdan kredit ajratilmayotganini sababini yozma ravishda talab qilish kerak. U holat, bu holat nima holat bo'ladigan bo'lsa, shu narsani yozma ko'rinishda olib, yozma ko'rinishda talab qilgin deb so'rayman. Ko'p shunaqa qayta borib, shuni menga yozma ravishda berar ekansiz deb borishganda mani shogirdlarim de mana shunaqa nima bo'lganki, yo'q bo'ldi, biz sizga ajratamiz deb. Fikrimiz o'zgardi, bizda pul paydo bo'lib qoldi yoki boshlig'imiz o'zgardi, shuning uchun biz sizga aynan sizga pul ajratishga qaror qildik degan. Huquqini biladigan tadbirkordan yoki yoshlarimizdan boshqa o'sha siz aytayotgan xodimlar boshqacha gaplashishadi. Yosh tadbirkorlardan mana Bilol shogirdim, o'zi biznesini boshlamoqchi, ya'ni o'quv markazini ochish niyatida. Bilol necha yoshsiz? 19 yoshsiz. O'quv markazi ochish uchun 19 yosh yetarli deb o'ylaysizmi? Bunga ma'lum bir tajriba kerak emasmikan? Tajriba albatta muhim rol o'ynaydi. Va siz menimcha oliy ma'lumotli emassiz hali. Yo'q, hali oliy ma'lumotli emasman, lekin ustozlarimni albatta o'rnak olgan holda, ya'ni ustozim maslahatlari bergan yo'l yo'riqlariga qat'iy amal qilgan holda ushbu biznesda, ya'ni qo'rquvlarimni iloji boricha yengib, shunga harakat qilaman. Nimaga asoslanib siz ham o'zimizda ham xorijda o'quv markazini ochmoqchisiz? Biznes boshlash esa ma'lum bir tajribani, mayli tajribani bular Anvar akadan olarsiz, mablag'ni talab qiladi. Nima qilasiz? Kredit olasizmi yoki qarzga uydagilardan olib turasizmi? Yo, endi asosan kredit bilan. Siz hozir mana yangi biznesni boshlamoqchi ekansiz, albatta biznes rejani qilgansiz, to'g'rimi?
Hozir shu biznesingizni nechi pul, ya'ni qancha sarmoya bilan boshlamoqchisiz? Biznesimiz asosan hozircha joy masalasi. Xo'p. Va ijara. Ya'ni ijara, ketadigan o'rtadagi stol, stul, ya'ni doska kerakli asbob-uskuna anjomlar bilan birga hisoblaydigan bo'lsak, 80 milloncha ketadi. Qancha? 80 million. 80 million ketadi. Xo'p, siz aynan 80 million hozir kalkulyatsiya qildingiz. Xo'p, endi kredit olaman deyapsiz. Kreditga qo'yish uchun ham bir bankka biror narsa berishingiz kerak. To'g'rimi? Kredit shundoq berib yubormaydi. Shuni ham o'ylaganmisiz? Bankka olishingiz, ya'ni agar yangi bir biznes bo'lsa, uni tarixi bo'lmasa, uni ham olib bo'lmaydi. Ya'ni bu savol berishimdan maqsad ko'pchilik o'zini biznesini ochmoqchi bo'ladi, startup deyiladi, lekin ko'pchilikda g'oya bo'ladi. Shu ko'rib turgan o'zini startupini ochmoqchi bo'lganlarga balki qanaqadir foydangiz tegishi mumkin. Ya'ni men shuncha kalkulyatsiya qildim, bu pulni men bunaqa olaman, men bunaqa boshlayman desiz, o'z yoshingizga qarab turganda katta ish qilgan bo'lasiz va ko'pchilikka yordam bergan bo'lasiz. Yosh tadbirkorlarga hozir mana xonadonma xonadon yurib, yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashyapti. Ularni garov qo'yishga na uyi, na mashinasi bor, lekin g'oyasi kuchli, innovatsion g'oyalar bor. Avvalambor assalomu alaykum. Men Parkent tumani, O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Parkent tumani kengash koordinatoraman, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash markazining koordinatoraman. Aynan shu prezidentimiz tomonidan qabul qilingan 27-iyundagi 766 sonli farmon, ya'ni yoshlar kelajagimiz davlat dasturi qabul qilingan. Ushbu dastur bo'yicha hozir ko'plab yoshlarimizga imkoniyatlar yaratib berilyapti. Aynan yoshlarimizning biznes g'oyalari, startaplarini qo'llab-quvvatlash maqsadida davlat jamg'armasi tashkil qilindi, ya'ni yoshlar kelajagimiz davlat jamg'armasi. Ushbu jamg'arma yoshlarimizni startaplari, biznes g'oyalarini qo'llab-quvvatlash uchun tuzilgan bo'lib, asosan kredit berish, ya'ni 7% bir yillik imtiyozli davr bilan 5 yilga beriladigan kredit hisoblanadi. Shu jamg'armani o'zi kafil turib bera oladi, ya'ni 50%ga shu yosh tadbirkorimizni o'zi uchinchi shaxs kafilligi yoki boshqa ta'minot, garov ta'minot turlaridan foydalanishi mumkin. Lekin kelgan sizlarga murojaat qilayotgan yoshlardan necha foizi hozir kredit olishga erishdi? Necha foiz ola oldi? Meni shu savol qiynayapti. Nechta inson o'z biznesiga kredit ola oldi yoki hokimiyatlar tomonidan nechta biznesmenga qancha joy ajratildi? Maylimi bu savolingizga men javob beradigan bo'lsam, bizda hozir Manshat Chilonzor rayoniga prezidentimiz kelganlaridan keyin namuna sifatida Chilonzor tumanidan boshlangan, ya'ni xonadonma xonadon yurib, yosh tadbirkorlarni g'oyasini eshitib, shu innovatsion yoki biznes qilsa bo'ladigan tadbirkorlarni mana hozir Chilonzor rayonining o'zida 10 dan oshiq shu yosh tadbirkorlarga joy ajratildi. Qanday g'oyangiz bo'lsa, shu g'oyada nima to'sqinlik qilyapti? Joy masalasi hal bo'lmayotgan bo'lsa, joy berdik. Pul masalasi bo'ladigan bo'lsa, mana hozir ukamiz aytdilar, 50% garovga qo'yilib turib, 50%ga o'zini o'sha garovini qo'yib turib, kreditlar olib berdik. Mana hozir o'sha yosh tadbirkorlar hozir o'zini biznesini boshladi, tiku sexini ochdi va hozir shu bir oy ichida biza o'tgan kundagi biznes seminarimizda o'sha yigitimizga turib, hozir 10 dan oshiq yigitni ishlatyapman, yigit-qizlarimizni ishlatyapman deb xursand. Hozir hammani oldida sizdan iltimos qilyapman. Ko'rsatuvimiz so'ngida bizga u yigitimizni telefon raqamlarini, kontaktlarini qoldirsangiz, xudo xohlasa keyingi nasib qilsa keyingi ko'rsatuvimizda u yigitimiz albatta Startup Club'ning mehmoniga aylanadilar. Mani ismim Mehrojbek, yoshim 18da. Hozirgi suhbat asosida mani Anvar akaga ikkita savolim bor edi. Birinchi savolim, Anvar aka, bilamizki har bir yulduzni tug'ilish, porlash, so'nish davri bo'ladi. Bu tushuncha biznesga ham aloqador. Sizni biznesingiz, Mashhura o'quv markazi so'nish davriga yetib kelsa, ya'ni sizni qadrdon ukangingizda, o'g'lingizda bo'lib qolgan o'quv markazidan hech qanaqa foyda kelmasa, siz qo'rqmasdan bu biznesdan voz kecha olasizmi? Ushlab o'tirishi bu xatolik deb bilaman. Javobingiz uchun rahmat.
Ikkinchi savolim. Bizni klubimizni nomi ham startup. Startup bilamizki, ommaga yangilik, yangi g'oya, yangi ideal g'oya taqdim qilish. Lekin bu ideal g'oyaga bozorda talab bormi, yo'qmi? Siz nimani maslahat berasiz? Dunyodagi ko'plab buyuk taniqli biznesmenlar startup bilan shug'ullanish kerak emas, chunki talab yo'q joyga startup kiritsangiz, unga talab hosil qilguncha ham vaqtingizdan, pulingizdan ayriladi deydi. Lekin 95-yillarda sizning biznesingiz startup bo'lgan. 25 yil mobaynida bu startup mana yetarli darajaga yetib keldi. Ammo biz hozir xuddi shunaqa yangi g'oya bilan bozorga o'zimizni taklifimizni kiritsak, sizning davringizgacha 25 yil, 20 yil, 10 yil, 5 yil biz sizning darajangizga yetib bora olamizmi? Yoshlarga nima maslahat berasiz? Yoshlarga avvalambor startup deganda shu g'oyani sizda shu g'oya keldi. Ya'ni bu talab sizda o'zingizni talabingizni qondirmoqchisiz. Shu talabni qondirishingiz uchun birinchi maslahatim siz avvalambor o'sha g'oyangizni ustida o'sha inson o'zingizdan katta bo'lgan yoki shu g'oya ustida ish olib borayotgan inson bilan oldin maslahatlashing. Talab yo'q joyga taklif kiritgandan ko'ra raqobat bardosh bo'lsa ham yoki raqobat kuchli bo'lsa ham talab bor joyga taklif kiritgan yaxshi emasmi? Talab bo'layotgan bo'lsa, uni baribir siz hali uni chuqurliklarini bilmaysiz. Sizni qo'lingizga veli bersa, tayyor veli bersa, siz uni nima qilasiz? Uni olib minishingiz kerak faqat. Uni siz yana boshqatdan yasab nima qilasiz? Tayyor veli turibdi-ku. Demak, siz aytmoqchi bo'lganingiz, O'zbekiston bozoriga olmali chips yangi startup kiritgandan ko'ra o'quv markazi bilan shug'ullangan foydaliroq. Yo'q. Agarda siz o'sha g'oyangiz chips ishlab chiqarayotgan bo'lsa, shu chipsni o'zi ishlab chiqarayotgan insonlarning oldiga borib, o'shalardan maslahat oling. Anvar aka, meni asosiy maqsadim bu savolni berishdan, siz mana yetakchi, taniqli biznesmensiz. Ammo men yosh biznesmenman yoki boshlovchiman. Men oradagi munosabatni farqlamoqchiman. Startup bilan shug'ullanganim foydaliroqmi yoki oldindan rivojlanib kelayotgan biznes bilan shug'ullanganim foydaliroqmi? Siz mana shunda menga nimani taklif bera olasiz? Nafaqat menga, butun O'zbekistondagi startup qilmoqchi bo'lgan yoshlarga. Yangi sohada, yangi yo'nalishda, bu degani mana bu yerda qilingan biznesni men ham takrorlayman degan startup emas. Umuman bir original bo'lgan g'oyani yangitdan yo'lga qo'yishni nazarda tutyaptilar tomoshabinlar. Xuddi shunaqa. Bolcha boshlab ko'rishingiz mumkin. Endi bu tavakkalchilik bo'yaptida hozir. Men hech tavakkalchilikni qo'llab-quvvatlamaymanda. Lekin taniqli rus o'sha tadbirkori Pavel Annikovning biznesda yo'l qo'yiladigan eng asosiy 40 ta xato kitobida 3-chi o'rinda turibdi. Tavakkal qilmaslik degani. A tavakkal qilmasa, kutib o'tiraversa, u qolib ketmaydimi? Biznesni boshlash uchun tavakkal juda zarur emasmi? Birdaniga hozir boshlasangiz, o'sha chipsni gapiradigan bo'lsa, ertaga siz o'zingiz kutmagan, o'zingiz bilmayotgan narsa bor. O'sha narsani siz o'qib o'rganingizda xatoyingizni tushunib borasiz. Biz haligacha mavzum, haligacha o'qib o'rganaman. Har doim biz o'qib o'rganaversa, biz shuncha bilmasligimizni bilib boramiz. Shohruh aka, sizchi siz tavakkalga qanday qaraysiz? Tavakkal qilish kerakmi o'zi? Mana biznesmenlar o'tirishibdi. Shohruh aka, siz kerak, albatta. Biznesda tavakkalchilik kerak, lekin Anvar akaning gaplarida ham jon bor. Tavakkalni ham bir o'zini o'ylab ko'rish kerak. Agar sizda deylik 100 million so'm puliz bo'lsa, 100 million so'mli biznesga tavakkal qila olmaysiz. Lekin siz boshqa kelib turgan boshqa biznesingiz bo'lsa va undan alohida sarmoyangiz bo'lsa, o'sha so'm, o'sha miqdorga tavakkalchilik qilishga arziydi. Bor mulkingizni tikib turib tavakkal qilish bu menimcha, men noto'g'ri deb o'ylayman. Sizning oldingizga Anvariga ko'p yoshlar keladi va ko'p yoshlar bilan gaplashasiz, maslahat so'rashadi. Ularni qilayotgan eng ko'p xatolari qaysi bo'ladi? Hozirgi yoshlarimizda ko'p xijolatli deymizmi, yo uyatchaylik deymizmi? Shu arzimagan borib o'zi ishi bitirib keladigan joyga ham kimdir bilan borishi kerak. O'zim qilolmayman, o'zim gapira olmayman. Mana shu mikin degan xijolatlilik, ortiqcha uyalchanlik bir-biri. Shu narsa biznesga, tadbirkorchilikka juda katta to'sqinlik qiladi. Ikkinchisi yana xatolar. Endi men bu master sizga uchrayotgan eng katta xatolardan. Bu hozirgi savolni oxirigacha yetkazib qo'yishim uchun men shunda
maslahat beradigan bitta trening o'tkazaman. Sen hozir hamma pullaringni menga berasan deyman. Endi sen borib, kafeda ovqatlanib kelasan deyman. Kafega borib ovqatlanib, menda hozir pul yo'q edi. Ertaga men tashlab ketaman deb bepul ovqatlanib kelasan yoki bepul magazinga borib, menga hozir shu mahsulotni olib kelasan deyman. Mana bu birinchi bosqichchi qilgandan keyin o'zida juda katta menda bu narsa yo'qoldi deb yoshlarimizda mana shu treningimizdan keyin sal bo'lsa ham 10% bo'lsa ham shu uyatchilik yo'qoladi. Do'stga so'ragandingiz? Nima uchun so'ragandingiz? Men hozir biznes konsultant sifatida ozgina 5 minutlik trening o'tkazib bermoqchi edim. Bo'ldi, marhamat. Inson uchun birinchi o'rinda bizlar uchun nima kerakli deb o'ylaysizlar? Birinchi o'rinda vaqt ham bor, to'g'ri. Sog'liq. Birinchi o'rinda inson uchun sog'liq kerak. Xo'p, ikkinchi o'rinda nima kerakli deb o'ylaysizlar? Pul. Bu juda to'g'ri javob. Ikkinchi o'rinda insonlar uchun ehtiyoji uchun birinchi sog'liq, ikkinchi o'rinda pul. Uchinchi o'rinda mana vaqt. Sog'liq, pul, vaqt har bir inson uchun kerakli narsa. Sog'lig'ingiz bo'lmasa ham bo'lmaydi, pulingiz bo'lmasa ham sog'liq bo'lish uchun pul kerak hozir. Pul topish uchun vaqt kerak, sog'liq kerak. Hammaga sog'liq, pul, vaqt kerak, to'g'rimi? Endi jahon statistikasiga oladigan bo'lsa, insonlarni 4 ta kategoriyaga bo'lar ekan jahon statistikasida 4 ta insonga kategoriyaga bo'lar ekan barcha yer yuzidagi insonlarni va sog'lig'i yo'q insonlar bor ekan, puli yo'q insonlar bor ekan va vaqti bemalol insonlar bor ekan. Bu birinchi kategoriyaga kirar ekan. Vaqti yo'q insonlarning o'zi yo'q. Hozir ikkinchi kategoriyamizga sog'lig'i bor, lekin puli yo'q, vaqti ham bor. Ikkinchi kategoriyaga bu insonlar kirar ekan. Uchinchi kategoriyaga sog'lig'i bor, puli yo'q, vaqti ham yo'q. To'rtinchi kategoriyamizga sog'lig'i ham bor, puli ham bor, vaqti ham bor. Shunaqa insonlarga bo'lar ekan. Butun dunyoni insonlarini bo'ladigan bo'lsa, shu 3ta kategoriyaga 85% insonlar 3ta kategoriyaga kirar ekan. Ya'ni men sog'lig'i yo'q, puli yo'q, vaqti bemalol. Bularni kimdan aytishimiz mumkin? Bular pensionerlarimiz aytishimiz mumkin, uybekalarni aytishimiz mumkin. Yoki ikkinchi o'rinda sog'lig'i bor, puli yo'q, vaqti bemalol. Bularga studentlarimizni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Uchinchi o'rinda sog'lig'i bor, puli yo'q, vaqti yo'q. Bunga ham shu uy bekalarini kiritishimiz mumkin. Bu 85% tashkil qilar ekan. Bu 4-chi sog'lig'i ham bor, puli ham bor, vaqti ham bor insonlar bu investorlarni kiritamiz. Ya'ni o'sha yirik investorlar, Alisher Usmonov, boshqa insonlarni kiritishimiz mumkin. Bu yer yuzida 15% tashkil qilar ekan. Endi yana bitta statistikaga, jahon statistikasiga nazar soladigan bo'lsa, yer yuzidagi barcha o'sha resurs boyliklari shu insonlarni 10% qo'liga yetib kelar ekan. Butun yer yuzini boylik, resurs boyliklari shu 3ta kategoriyaga kiradigan 85% insoniga bor yo'q 10% yetib kelar ekan. Qolgan 90% boyliklar bu 4-chi kategoriyaga keladigan o'sha insonlarga 90% boyliklari yetib kelar ekan qo'liga. Endi bizani biznes konsultant sifatida men shogirdlarimga shu kategoriya 3ta kategoriyadan bo'ladigan bo'lsa, bizani biznes konsultantimiz darsliklarimizda biznes treningimizdan master class o'tishimizdan maqsadi shu bizani yoshlarimiz, yosh tadbirkorlarni shu 4-chi kategoriyaga o'tkazish bizani maqsadimiz. Rahmat kattakon. Rahmat. Startup Club dasturimizning eng katta foydalaridan bu biznes ochmoqchi bo'lganlarga bir ma'lumot berish. Sizni ko'rib o'quv markaziga o'xshagan men o'quv markazi ochaman deganlar bor. Mana yonimda ham o'tiribdilar. Bu biznes mavsumga bog'liqmi, yo'qmi?
aynan bu biznesni pik oyi qaysi oy hisoblanadi? Endi har bitta kursi o'quv markazini bitta sezon degan narsasi yo'q, lekin har bitta kursi sezoni bor. O'quv markazi ochadigan bo'lsa, mavsumga bog'liq emas. Ikkinchi savolim, bitta kitob nomini ayta olasizmi? Boy ota kambag'al otani kitobini tavsiya qilgan bo'lardim, kelsa keyin. Men o'zim ham qo'shimcha aytmoqchiman. Gay Kawasaki'ning kitobi bor, Startup degan. Aynan startup ochmoqchi bo'lgan, yangi biznesga qadam qo'ymoqchi bo'lganlar uchun ham juda foydali kitob, tavsiya qilaman. Anvar aka, sizga bir savolim bor. Saxovat peshalikka qanday qaraysiz? Hozir mana masalan, kursingizga kimdir o'z farzandini olib kelsa-da, uzr Anvarjon, meni yetarli pulim yo'q, lekin bolam o'qishini xohlayman. Chunki unda o'qishga bo'lgan talab bor. Ishtiyoqi bo'lsa, siz nima deb javob bergan bo'lardingiz? Albatta, uni oilaviy sharoitini ko'ramiz, o'zidan eshitgan holda. Bunday o'quvchilarimiz bizda bor. 100% bepul o'qiyotgan o'quvchilarimiz ham bor, yoki imkoniyatiga qarab turib 50% li chegirmalar ham beramiz. Bu javobingiz uchun katta rahmat. Bilasizmi, nimaga bu savolni berdim? Agar iloji bo'lsa, kelasi hafta bizga ikkita sertifikat qilib bersangiz va sizni atrofingizda yashaydigan mahallalardan biz iltimosnoma qabul qilgandik. Ana o'sha yerda yashaydigan haqiqatdan ham ishtiyoqi bor, bilimga muhtoj bo'lgan bolalarga bilim berishda yordam bersangiz va bu haqida albatta keyingi ko'rsatuvlarimizda video lavhasini tomoshabinlarga ham qo'yib beramiz. Rozimisiz? Bu narsani cho'zib o'tirishni keragi yo'q. Men hozir sizga o'zimni vizitkamga shu familiya ismini aytsangiz, men shu familiya ismini shu vizitkamga qilsam, shu vizitka bilan borsa bo'ldi, bepul o'qishadi. Rahmat. Shohruh aka, har bir ko'rsatuvning oxirida bir savol so'rayman. Sizga o'xshagan o'quv markazini ochmoqchi bo'lganlar bor. Shular sizning yoningizga kelib, yordam so'rashsa, yordam berasizmi? Va ha desangiz, sizni qanday qilib topish mumkin? Ijtimoiy tarmoqlarda bormisiz? U yerda ismingiz qanaqa qilib topishsa bo'ladi? Ijtimoiy tarmoqlarda hammasida bormiz, Facebook, Instagram, Telegramda. Mashhura edu.uz saytiga kirib, o'zligini, fikrligini yoki takliflarini yoki shaxsiy savollarini berisa, biz o'zimizga chiqamiz. Mana do'stlar, Startup Club'ga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashish vaqti keldi. Biznesga yangi qadam tashlamoqchi bo'lganlarga bir tavsiyam. Avvalambor pulingizni emas, bilimingizni oshiring. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Xayr, sog'salomat bo'linglar. Xayr. Do'stlar, o'tgangalik ko'rsatuvimizning qahramonlari Sherzod aka hamda Iroda opa ko'zi ojizlar maktabiga moddiy yordam beraman deb va'da berishgandi. Buning video hisobotini bizning ko'rsatuvimiz so'ngida ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Rahmat, bizga shuncha yordam qilgan uchun, baraka topsinlar bu firma. YKS firmasidan shuncha narsa bolalar uchun oldik. Har doim shunaqa sponsorlik qilgani bularni mablag'lari yetib yursin, boy bo'lishsin. Rahmat, kattakon rahmat. Salomat bo'linglar. Bolalarga faqat yaxshilik tilaymiz. Yonimdagi inson kim deb hayron bo'layotgandirsiz. Sherzod aka bilan Iroda opa bugun kelishga o'zlari vaqt topa olishmadi, lekin o'zlarini yordamchilaridan birini yuborishdi. Ayza opa, sizga ham kattakon rahmat. Bolalarga ham yoqadi degan umiddaman. Sog' bo'ling.